Assalomu alaykum yaxshilar. Omonmisiz? Tinchlik bebaho ne'mat. Xalqimizning qo'lga kiritgan yutuqlaridan biri shubhasiz tinchlik osoyishtalikdir. Zero tinchlik barqaror bo'lgandagina to'y-u tomoshalar bayramlarga ulanadi. Tinch yurtning odamlari o'z hayotidan mamnun bo'ladi. Biz ozod yurtning baxtli insonlarimiz. Tinchligi, istiqboli buyuk bo'lgan yurtning farzandlarimiz. Bo'layotgan voqea hodisalardan ta'sirlanib, uni qog'ozga tushirish ham bir mahorat. Shoir va shoiralar taassurotlarini hissiyotlari bilan she'rlarida shunday ifoda etadilarki, uni o'qiyotgan har bir muxlis go'yo o'sha muxlisning ishtirokchisiga aylanib qoladi. Bugun biz ana shunday mahoratli ijodkorlardan biri, shoira Feruza Xayrullayeva bilan suhbatlashamiz. Ijodga ilk qadamingiz qanday bo'lgan? Ijodiy muhitga kirib kelishim bu 2017-yil. Undan oldinroqlar ham she'r yozib yurganman, lekin aynan 2017-yilda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi tomonidan o'tkazilgan Zomin seminarida qatnashganman. O'shandan boshlab o'zimda o'sha she'riyatga yoki adabiyotga nimadir bera olar ekanman degan ishonch hissi paydo bo'lgan. Bu narsaga o'sha sabab bo'lishgan ustozlar. Men seni ham she'rlaringda nimadir bor degan fikrlari bilan o'sha sabab ijodiy muhitga yaqinlashib kirib kelganman va bunga sababchi bo'lgan juda ko'p ustozlarim va tengdoshlarim bor. She'riyatda o'z o'rningizni topishingizda qaysi ustozlaringizning hissasi katta? Eng avval ta'kidlab o'tadigan ustozlarim O'zbekiston xalq shoiri Xurshid Davron va juda ham sevimli shoirlarimdan biri Aziz Said, o'zimizdan ustoz. Hozirgi paytda Sharq yulduzi jurnalini muharrir o'rinbosari faoliyat yuritadilar. Undan tashqari o'sha yordam berib, doimiy qo'llab-quvvatlab, she'rlarimni ko'rib berib yoki bo'lmasa o'zimda qanaqadir ishonch paydo qiladigan, doim o'qib yuradigan shoir ustozlar ham bor. Ular aytaylik Guljamol Asqarova, Abdumajid Azam, shu kabi ustozlar hozir menga ustozlik qilib kelishyapti. Har bir ijodkorni ilhomlantiradi. Thank you.
jadidlarimiz, shoir yozuvchilarimizda ana shu sog'inch, ya'ni erkka bo'lgan tashnalik sog'inch ularni haqiqiy ma'noda yuksaltirgan, haqiqiy ma'noda zo'r ijod qilishga, zo'r asarlarni yaratishga undov bo'lgan. Hozirgi kunga kelib qanaqa sog'inch shoirni ulg'aytirishi mumkin? Hozirgi kunda bizda hozirgi she'riyatimizda, adabiyotimizda shunaqa narsa bo'lyaptiki, bizning avlodimizdagi she'riyatda odam o'zligini topishga bo'lgan sog'inch, o'zingizga bo'lgan sog'inch shoirni ulg'aytirishga ko'maklashyapti. Hozir tashqarida she'r kayfiyatini beradigan havo bo'lyapti. Keling, suhbatimizni tashqarida davom ettirsak. Bir kun g'am xabari boradi sizga. Mening ketganimni shivirlab sokin, dard ko'mib qo'yilgan ko'zlaringizga sochib yuborgani sevgimning xokin. Mayin tebranadi tolning sochlari, bir nasim esadi ko'nglimday namchil. Xuddi bu olamda barisi yaxshi, xuddi so'lmaganday olamda bir kun. Bilmadim, u onda so'narmi xurshid, g'amboda osmonning bag'ridan kechib, bilganim to'lin oy tutadi sizga, borliqning yaltiroq niqobini yechib. Shunda ko'rinadi tun quchog'ida, men yashirib qo'ygan sog'inch yoshlari. Feruza opa, umuman olganda shoirlar o'z hissiyotlarini ifodalayotganda ba'zan qog'ozga tushmay qoladi. Sizda ham shunday holatlar bo'lganmi? Masalan, qaysidir ijodingiz ustida kunlab, haftalab, oylab ishlagan vaqtlaringiz bo'lganmi? Bunaqa vaziyatlar bo'ladi. Aynan o'sha paytda bitta she'r yozasiz, lekin oxirgacha chiqazib bera olmayotganingizni o'zingiz his qilasiz. Lekin undan kechkingiz ham kelmaydi. O'shanaqa paytda sekingina tashlab qo'yasiz. Aytaylik, bir hafta, bir oydan keyin yana qayta ko'rganingizda uni o'sha hissiyot agar yana qaytadigan bo'lsa, uni qayta ishlashga harakat qilib, undan keyin e'lon qilish mumkin bo'ladi. Bunaqa holatlar faqat yosh ijodkorlarda emas, juda katta ijodkorlarda ham yuz bergan. Aytaylik, Abdulla Oripovda ham xuddi shunaqa. Bitta she'rlarini kerak bo'lsa, 1 yillab, 2 yillab aytishlaricha hatto bitta she'rni ustida 5-6 yillab ishlagan paytlari bo'lgan ekan. Bitta she'rni e'lon qilib turib, e'lon qilgandan keyin ko'ngillari to'lmagan va yana 1-2 oydan keyin yoki 1-2 yildan keyin o'sha she'rga yana qayta murojaat qilib, ko'ngillari to'lmagan joylarini qayta to'ldirgan ekanlar. Shuning uchun bunaqa narsa ijodkorlarning hammasida bo'lsa kerak deb o'ylayman. Feruza opa, hozirgacha qanday yutuqlarga erishgansiz? Ijod borasida o'sha hali aytib o'tdim, zamon seminarida ishtirok etganmiz va u yerda ijodiy namunalar kitob holida chop etilishiga tavsiya qilingan va o'tgan yil 2019-yilda O'zbekiston Yozuvchilar Uyushmasi tomonidan birinchi kitobim loyihasi doirasida ilk kitobim chop qilingan, bu Qahnus parvozi deb nomlangan. Undan tashqari ijodiy faoliyatimizda Respublika ijodkorlar kengashida ishlagan paytlarim Samarqand she'r oqshomlari, O'zbekiston bahori 1-2 respublika ko'rik tanlovlarini o'tkazganmiz va u yerda ijodiy muhit yaratishga harakat qilganmiz. O'sha aytaylik, oddiygina Samarqand she'r oqshomlarida o'sha 5 ta turkiy tilli respublikalardan ijodkorlar kelishgan. Bular o'sha Qozog'istondan, Qirg'izistondan, Turkiyadan, Ozarbayjondan ishtirokchilar kelishgan. Ular bilan birga tajribalar demayman, shunchaki bir-birimizni ijodimiz bilan tanishganmiz va buning natijasida bizda juda ham katta nima desam ekan, motivatsiya paydo bo'lgan. Chunki bizga berilgan mana shu imkoniyatlar sabab bir-birimizni ijodimiz bilan tanishish davomida boshqacha bir ruhiyat kirib kelgan ijodimizga. Bugungi qiziqarli suhbat uchun sizga rahmat Feruza opa, ijodingizga ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Sizga ham rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. O'zgalarga foydasi tegadigan, doimo qo'llab-quvvatlaydigan, yordam berishdan o'zini aslo chetga tortmaydigan insonlarni doimo yaxshi insonlar deya ta'riflanadi. Shunday insonlar barchamizga hamroh bo'lsin deya dasturimizni davom ettiramiz. Muqimiy nomidagi O'zbek davlat musiqali teatr qoshida tashkil etilgan raqs guruhi, ya'ni balet truppasi, raqqos va raqqosalarining har kungi teatr sahnasidagi mashg'ulotlari shu tarzda boshlanadi. Shokataka balet truppasi
театрда қачон ташкил этилган ва бу балет труппасининг мақсад ва вазифалари нималардан иборат? Балет труппаси театр ўзи 1939-йил қурилиб, балет труппаси 1945-йил ташкил қилинган экан. Устозларимизни сўзлаган гапи бўйича, бу ерда балет труппасининг асосий мақсади спектаклимизнинг яна ҳам очиб бериш қирларини, уларни масалан, deylik farishta yoki soya yoki suv yoki bir qanaqadir bahor yoki qanaqadir manzillarni tasavvur qilib berish spektakl jarayonida asosiy endi aktyorlar bo'ladigan bo'lsa bu yerda biz balet turpamiz shu aktyorni rolini qirralarini ko'proq ochib berish masalan tomoshabin ko'rib o'tirgan bo'lsa spektaklda ha, mana yerda manaqa bo'lish kerak ekanda, mana yerda farishta osmonga uchib ketishi kerak, farishtalar olib ketishi kerak ekanda buni, ruhini yoki suvlar bilan qanaqadir atrofida ko'proq go'zallikni yaratib berish kerak ekanda degan tomoshabin o'ziga xulosa chiqarib oladi. Raqs inson hayotining quvonchi yo tashvishi. Vatanga bo'lgan muhabbati hamda orzu umidlarini musiqa va doira zarflari jo'rligida harakatlar bilan ifoda etadigan san'at janridir. Raqs ham ma'lum ma'nodagi so'zlashuv til desak xato bo'lmaydi. U millat til tanlamaydi. Undagi har bir harakatda raqqosaning ichki kechinmalari, quvonchi, dardi aks etadi. Biror so'zsiz ham uning bizga nima demoqchi ekanligini anglay olamiz. Muqimiy nomidagi O'zbek davlat musiqali teatr qoshidagi balet truppasi raqqosalarida esa ikki karra mas'uliyat bor. Ya'ni konsert dasturi lardan tashqari raqs guruhida sahna asaridan kelib chiqib ham raqslar sahnalashtiriladi. Ma'murapa, raqslar teatr sahnasidagi qo'yilayotgan spektakllar asnosida tashkillashtiriladimi? Albatta. Biz spektakl olingan paytda rejissyor va baletmeyster bilan bosh baletmeyster yordamida bu jarayon o'rganilib chiqadi. Spektaklning mazmun mohiyatiga qarab biz raqslarni sahnalashtiramiz. Uzviy bog'liq spektakllar bilan uzviy bog'langan holda bizning raqslarimiz doimiy spektakl orasida ijro etiladi. Bunda balet artistlarimiz ham aktrisalar yordamida yordamchi hisoblanadi, bezak hisoblanadi bizning raqqosalarimiz, lekin ular ham aktrisa sifatida ijro etishlari shart. Shunchaki raqs emasda o'sha mazmun mohiyatidan kelib chiqqan holda endi bizda syujet deyiladi. O'sha asarga moslab, o'sha sahnadagi kartinalardagi jarayonlarga moslab ijro etiladi. Teatrdagi raqqosalardan aktyorlik mahorati ham talab qilinar ekanda, to'g'rimi? Teatr raqqosalari nafaqat raqqosa, ular aktrisa sifatida ham hozir bemalol biron bir rol bersa yoki biron bir kichkinagina etsyut bir asardan bir chiqishlari bersa, bular bemalol ijro eta oladi. Bularni talabi shu. Teatr raqqosalarining talabi ham aktrisalik qila olish kerak, ham aktyor aktrisalar ijro etilayotgan paytda oralarda ularga yordamchi bo'lib to'ldiruvchi vazifani bajarish kerak. Ansambllarda alohida raqslar ijro etilsa, bizda tematik jihatdan, mohiyat jihatdan bog'langan bo'yis bizda uzviy bog'lanadi. Ana shu ijro etilayotgan masalan Tohir Zuhrada Zuhra ariyalari bor. Uning ichki kechinmalarini qizlarimiz o'sha raqsi ijrosida olib chiqadi sahnaga, o'shani raqs orqali ko'rsatib beradi. Lekin ular masalan Zuhra alohida yoki men raqqosalar alohida bo'lmaydi. Biz doim uzviy bog'langan holda ishlaymiz spektakllarda. Har bir spektakllarimiz mana shu jarayonda ketadi. Yuragidagi hislarni harakatlarda, xiromlarda to'la ifodalab berish uchun ham raqqosadan katta mahorat va tajriba talab etiladi. Raqqosa qizlarning sahna bo'ylab gir aylanishlari, chaqqon, epchil harakatlari, teatr sahnasida namoyish etilayotgan sahna asariga monand tarzda raqslarning sahnalashtirilishi tomoshabinni o'ziga jalb etmasdan qo'ymaydi. Zilola, hozir mana birgalikda raqslarni tomosha qildik. O'zi aslida raqs harakatni talab etadi-da raqqosadan. Yaxshi professional raqqosa bo'lish uchun raqqosalar birinchi o'rinda nimalarga ahamiyat berish kerak? Raqs, mana masalan o'zingiz aytib turibsiz, raqs. Raqs bu noziklik, go'zallik, nafosat,
avvalambor. Har bitta harakatni his qilish, yurakdan his qilish. Uni qabul qilish, o'sha odamzod o'sha har bitta harakatni ma'nosini tushungan holda bajara olsagina raqsiz go'zal, nafosatli, chiroyli ko'rinadi va ko'rayotgan insonlar ham shunga qarab turib bahri dili ochiladi. Raqs bu juda ham qiyin kasblardan bittasi. Uni hamma ham menimcha qabul qila olmaydi. O'shaning uchun bu san'atdagi yurgan qizlarimiz juda go'zal, nozik tabiatli insonlar deb hisoblayman. Hammaga ham emas, lekin o'rganaman degan odam. Maktabi bor, Buxoro maktabi bor, Xorazm, Qoraqalpoq, Surxondaryo. Shu 5 maktabga o'zi 3ta asosan kitob bo'yicha 3ta maktabga bo'lingan. Hozir undan tashqari yana kiritilmoqda Surxondaryo bilan Qoraqalpoq maktabi kiritilmoqda. Shu 5ta turga bo'linadi. Hozir bizning spektakllarimizga qo'yiladigan, tikiladigan liboslar asosan spektaklning yo'nalishiga qarab. Masalan, spektakl deylik Otabek Kumush Toza Farg'ona Toshkent yo'lida tikiladigan bu kostyumlar. Ikkinchi spektaklimiz masalan, deylik, arshimochini oladigan bo'lsak, masalan, bu Ozarbayjon millatiga mos bo'lib, Ozarbayjon liboslari ham o'ziga xos. Spektakllardan tashqari, alohida bir konsert dasturlari ham uyushtirib turasizlarmi? Teatr sahnasida. Albatta, bizda har xil dasturlarimiz bor. Masalan, rejissor talabiga ko'ra, masalan, Buxoro yo'nalishi so'raydilarmi, Farg'ona yo'nalishi, Xorazm yo'nalishi, balki Yevropadagi masalan, ispancha, tsigancha, ana shu anaqa so'ralgan narsalarni biz albatta alohida konsert dasturida ko'rsatamiz bu narsalarni. Asosiy ishlarimiz bo'lsa, spektakl jarayoni. Bizda gastrollar bo'lib turadi, safar konsertlari bo'lib turadi. Ularda ham qizlarimiz ijro etadi. Albatta borib, masalan,
массовый группа рақслары болса, бұрық-бұрық болып, болынышады. Har doim ish, ish, ish. Ertalab 10 dan ishimiz boshlanadi. Klassika, keyin aylanishlar, doira usullaridan. Keyin spektakldagi raqslarni qaytarish boshlanadi. Yangi qizlar kelgan bo'lsa, ularga o'rgatiladi. Sahnada repetitsiya qilamiz. Shuna qilib spektakllarga tayyorlab boramiz. Kungacha orzuingizdagi raqsni ijro etdingizmi? Etdim. Etaman ham. Xohlasa yana orzuimda yana ham bor, ko'proq raqsni qilish. Lekin ijro etdim. Men ham o'sha Ma'mura Ergashova, Mukarrama Turg'unboyevalarni o'sha aytganimdek tanovorlarini sahnada ijro etdim. Albatta juda qiyinchilik bilan. Lekin shu qadamni bosdim. Raqs tuyg'ularning harakatdagi aksi. Sahnada xrom aylayotgan raqqosa ko'ngildagi bor kechinmalarini o'zining nozik harakatlarida aks ettiradi. Bu san'atni to'liq egallagan insongina tuyg'ularini harakatlarga bor butunligicha ko'chira oladi. Raqs ana shunday mo'jizakor san'at turidir. San'atni sevgan kishidan yomonlik chiqmaydi, chunki u insonni komillikka yetaklaydi. San'at yo'lidagi zahmat va izlanishlar qalblarni poklaydi. Do'stlarimiz, yaqinlarimizning borligi hayotimizni doimo nurafshon aylaydi. Ana shunday yaqinlarimiz doimo yonimizda bo'lsin deya dasturimizni o'z yakuniga yetkazamiz. O'zingizni asrashni unutmang.